O nima qilyapsan? Voqliroq turish kerak. Maktab paytayam mana shunaqa uxlab qolib, basharangni yuvmasdan darsga borarding. Tur ey. Erim demaydi bu indeys. Bugun nima ovqat yeyapmiz? Ha, qo'limda ovqat yegis kelib qoldimi? Navruzga shirinlik pishirsam, o'zing yemasding-ku lamatsa qilib. Ey, sallama turshi, ering bo'laman sani. I, erimsan a? Uzr, sinfdosh erim. Voy, mana qiz takoy ekan, qara. Chiroyli ekan. Tushunmadim. Sen shunda meni rashk qilmaysanmi? Maktabda san bilan hech qaysi qiz gaplashmasdi. O'rashligul borib gapirolmasding. A a deb makilab qolarding. Bu ham sani bir tinga olmaydi. Ha, xiringlab turibsan asabimni buzib. Maktabda shanbalikdan qocharding-ku, uyda itdek qilarkansan-ku. Bobik, Bobik. Yo, ket, yo, hozir mana shu kallangga uchadi. Ovqat tayyor, shuni aytgani keluvdim. Videoga like bosib, bo'ydoqlarga yuborib qo'yinglar. Hech qachon sinfdoshga uylanmasin. Janonga bordim bir kecha.